bos için ko'rib chiqyapmiz. Loyihamiz 2 yilga mo'ljallangan. Shu joriy yilning mart oyida boshlanib, hozir shuhratgacha qilib bo'lingan ishlar haqida bir-birimiz bilan ma'lumotlar almashib, keyingi bosqichlarni nima qilishimiz kerak, o'z vaqtida qildikmi yo'qmi. Asosiy mavzusi respublikamizdagi mavjud issiq elektr stansiyalarida quyosh issiqlik energiyasidan foydalanib, ko'proq elektr energiya ishlab chiqarish hamda atrof muhitga tashlanayotgan tashlamalarni suyuqlik gazlarini kamaytirishga mo'ljallangan va buning ortidan biz bir konsepsiya yaratib amalda qo'llash mumkinmi yo'qmi, O'zbekiston sharoitida quyosh energiyasini qanday salbiy va ijobiy taraflari bor bu issiqlik elektr stansiyalariga qilganimizda. Chunki hammamizga ma'lum, bizning issiqlik elektr stansiyalarimiz hozir yangilari qurilmoqda, eskilari esa qaytadan modernizatsiya qilinmoqda. Biz quyosh elektr energiyasini qo'llash g'oyasini ilgari surganmiz. Shuning uchun bizning bosh hamkorimiz Germaniyaning Beyler tashkilotidan kelgan bo'lib, shu ishni olib bormoqdamiz va bundan keyin boshqa nimalar qilish mumkin bu sohada, shular haqida bahs, munozara, muzokaralar olib bormoqdamiz. Hozirgi paytda